Assalomu alaykum. Temirov TV kanali o'z ishini boshladi. Kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, podpisasi bo'lib qo'yishni unutmang. Yoz kechalarining birida barcha yaqinlarimiz bilan tog' qo'ynidagi so'lim go'shada dam olayotgandik. Suhbat mavzui atrofimizda ro'y berayotgan turli jumboqlarga borib taqaldi. Ruhlar mavjudmi degan savolga yig'inda ishtirok etayotgan oilamizning yaqin do'sti bo'lgan Ikrom amaki ishonch bilan ruhlar bor deya javob berdi. Chigirtkalar bir maromda churillayotgan oydin kechada uning baralla yangragan ovozidan etimiz junjikib titrab ketdik. Yurakka bir vahima indi. Nahotki Ikrom amakiday jiddiy, og'ir vazmin odam ruhlarga ishonsa-ya deya hammamiz hayratdan yoqushlab qoldik. Oraga sukunat cho'kdi. Davradagilarning bari Ikrom amakining og'ziga tikilgandi. Tizzamga qarasam, bu dahshatli voqea esimga tushadi, deya hikoyasini boshladi u. Ko'z oldimda bari kechagiday gavdalanadi. Xullas voqea mana bunday bo'lgandi. Men o'sha paytlarda endi 18 ni qarshilagan navqiron yigit edim. Armiyada o'zimning askarlik burchimni ado etayotgandim. Ko'zida qo'rquv yo'q, jasur, hech narsadan qaytmaydigan yigit bo'lganim uchun odatda boshimga keladigan ko'rguliklarga o'zim sababchi bo'lardim. O'sha kun ham yigitlarga bosh bo'lib, harbiy mashqlardan keyin poligon tevaragini aylanib kelishni taklif qildim. Quyosh tikkaga kelgan mahal yon atrofda biz 4 yigitdan bo'lak tirik jon ko'rinmasdi. Shahar chekkasidagi xilvat joy ko'ngilga vahima solardi. Ko'chalarning iflosligiga esa qarab bo'lmasdi. Aftidan atrof muhitni tozaligi bu yerlik odamlarni aslo qiziqtirmaydi chog'i, deb o'yladim. Birozdan keyin tashlandiq bir binoga duch keldik. Eshigu derazalari sinib, osilib yotgan bino nihoyatda xarob ahvolda edi. Kirish eshigidan ichkariga nazar soldik. Hamma yoqni o'rgimchak ini bosib ketgandi. Yur, ortga qaytamiz. Ichkariga kirmaymiz, dedi o'rtoqlarimdan biri. Nega qo'rqyapsanmi? So'radim masxara qilgandek. Yo'q, shunchaki ichkariga kirgim kelmayapti. Xosiyatsiz joyga o'xshaydi nazarimda. Qo'y bu gaplaringni, undan ko'ra qo'rqyapman deb qo'ya qol. Bu safar istehzoli kulgidan do'stimning fig'oni falakka chiqdi. U shartta yoqamga yopishdi. Agar yana ikki o'rtog'im bo'lmaganida biz aniq mushlashgan bo'lardik. Aslida bu do'stim bilan aka-ukaday inoq edik. O'sha kunga qadar aslo tortishgan yoki yoqalashmagandik. Bexosiyat joyligi ostonadan bilinganiga, bizni yuragimizga shayton vasvasa solgani xayolimga ham kelmabdi. Do'stlarimning qarshiligi meni ortga qaytara olmadi. Sirli kuch meni ichkariga kirishga undardi. Ularning uchovi ham ortga qaytishdi. Ichkariga yolg'iz kirdim. O'lik sukunatda o'zimni qadam tovushlarimni eshitilardi. Bo'm-bo'sh xonalarda kravatlar u chang bosib yotgan to'shaklardan bo'lak hech narsa yo'q. Talabalar yotoqxonasi bo'lsa kerak, degan xulosaga keldim. Shu tariqa 4-chi qavatni ham aylanib chiqdim. Javonlarda unutib qoldirilgan bir ikkita kiyimlar, iflos idishlar, devorlarda dunyoga mashhur aktrisalarning suratlari ilingan. Chang bosganidan ularning yuzi aniq ko'zga tashlanmasdi. Birdan o'zimni lohas his etdim. Uyqu tortdi. Matraslardan birini qoqib, tagimga to'shadim u. Uxlagani cho'zildim. Qancha vaqt uxlaganimni bilmayman. Biroq yig'i tovushidan uyg'onib ketdim. Nola qilib yig'layotgan tovush qiz bolanikiga o'xshardi. U borgan sari yaqinlashib kelardi. O'rnimdan turib yo'lakka chiqdim. Yo'lak boshida ust boshi jiqqa hul, sochlari yoyilgan bir qiz jovdirab turardi. U qo'llari bilan yuzini yopib olgandi. Singlim, tinchlikmi? Yordam kerakmasmi? So'radim sekin unga yaqinlashib. U qo'llarini olib, boshini ko'tardi. Qizning yuzi qonligini ko'rib, beixtiyor seskanib ketdim. Menga boqqan ko'zlar esa nafratga to'laligini ko'rib, butun vujudim muzlab qoldi. U shunday xunuk tirjaydiki, yuragim yorilishiga sal qoldi.
qiz o'z-o'zidan birdan g'oyib bo'ldi. Men ko'zlarimga ishonmasdim. Ko'zimga ko'rindi shekilli, deb o'yladim. Ortimga qayrilsam, u deraza tokchasida turgandi. Qiz mendan ko'z uzmasdi. "Hoy qiz, tushpasga, hozir yiqilasan," dedim xavotirlanib. U bir og'iz gapirmas, faqat tikilar, yig'lar va kulardi. Men uni shu yaqin atrofda yashaydigan birorta telba qiz bo'lsa kerak, deb o'yladim. Uning yoniga yaqinlashib, qo'lidan tutib pastga tushirishga ahd qildim. Qizga yaqinlashishimga bir qadam qolganda, u o'zini derazadan tashqariga otdi. Unga yordamga shoshildim. Biroq, deraza oldidagi quvurdan chiqib turgan uchli temir tizzamga kirib ketdi. Men kuchli og'riqdan chinqirib yubordim. Oyog'imdan sharillab qon oqardi. Qiz esa g'oyib bo'lgandi. Bolaligimdan qonni ko'rganda hayajonlanadigan, xushimdan ketadigan odatim bor edi. Bu gal ham xuddi shunday bo'ldi. Xushimga kelganimda atrofimda do'stlarimni ko'rdim. Ular menga birinchi yordam ko'rsatib, qonni to'xtatishgan ekan. Shahardagi odamlar bu tashlandiq bino haqida sirli hikoyani so'zlab berishdi. Ma'lum bo'lishicha, bu mash'um voqeaga chamasi 30 yillar bo'lgan ekan. Qasoskor qiz ruhi tinchmagani uchun tirikjon bu bexosiyat joyga na kunduzi va na kechasi yaqinlashishga jur'at qilarkan. Xarobaga aylangan binoda bir vaqtlar quvnoq hayot qaynagan oliygoh yotoqxonasi bo'lganiga ishonish qiyin. Bu yerda bir bechora qiz iffatini yo'qotib, hayotini davom ettirishdan ma'no topolmagach, o'z joniga qasd qilgan ekan. Eng qizig'i, u bu ishni qilishdan avval yuvinib, yuzini tindalagancha o'zini 4-chi qavatning derazasidan pastga otgan. Men ko'rgan o'sha voqea 30 yil avval bo'lgan ekan. Demak, qizning bezovta ruhi hali hamon tinchimagan. U o'zini shuncha yillardan buyon jazolab kelarkan. Bu voqeani menga o'xshab juda ko'pchilik ko'rgan. Ularning ba'zilari tirik, ba'zilari betob. Ba'zilari o'sha yerning o'zida yuragi yorilib o'lgan. Qizning nomusiga tekkanlar o'rniga bir dehqonning begunoh bolasi qamalib ketgani hammani larzaga solgan. Lekin o'sha 4 nomardning barchasi sirli holatda o'lib ketishgan. Gunohkorlarning o'limidan so'ng qizning arvohi tinchir deb o'ylashgan. Biroq talabalar yig'i tovushi kechalari bilan tinchmasligini aytib shikoyat qilaverishgan. Boz ustiga bir nechta yigitlarning sirli o'limidan so'ng oliygoh ma'muriyati yotoqxonani boshqa joyga ko'chirishga qaror qilgan. Odamlar bu yerda har xil marosimlar, barcha irim-sirimlarni o'tkazishgan. O'sha qizning ota-onasi yaqinlarini chaqirib qurbonlik qilishgan. Ammo baribir qizning qasoskor ruhi tinchimagan. Shu sabab mahalliy aholi u joyni bexosiyat sanaydi. Xarobazorga aylangan o'sha bino tevaragiga hech kim yaqin yo'lamaydi. U yerga yaqinlashganni sirli kuchlar ichkariga chorlaydi. Ichkariga kirgan esa sog' chiqmaydi. O'sha kuni do'stlarim ortga qaytib menga vaqtida yordam berishgan. Bo'lmasa men ham o'lib ketgan bo'lardim. Hali dunyodan nasibam uzilmagan ekan, deya hikoyasini tamomladi amakim.